Okalarim, men qanaqa joyga kelib qolganimni men sizlarga bitta ko'rsataman. Lekin buni musulmon odam yasash tavsiya qilmayman. Lekin bitta ko'ring-da, o'zingizga baho beringlar. Prosta chiroyli chiqqanligi uchun video san'at asarini men sizlarga ulashmoqchiman. Mana bu okamiz Xitoyda juda katta dizayner ekanlar. Mana bu qilgan ixtirolari yog'ochdan yasalgan mahsulot ekan. Shunaqa meva-chevalar solib qo'ysa bo'ladi. Bu yoqda baliq, fil, san'at asarlari juda ajoyib chiqqan bomba san'atlarni sizlarga tabrik qilganimni bo'lsin. Bu yoqda jurnalniy stollar uchun, ofisniy stollar uchun tayyor ekan. Bu yoqda toshbaqalar uchaman deb turibdi. Ko'r, qarang. Nima deysiz? Balolarni ko'ryapsiz. Eng ishqiboz bo'lgan narsa mana bunga. Yo, bunga emas, mana bunga. Mana bunga. Shunaqangi ishqiboz bo'ldim. Juda yoqdi menga. Haqiqiy eksklyuzivniy narsalarni ishlab chiqarar ekanlar. Mana bularga nima deysiz? Juda ajoyib bu okamiz sotuvchilar ekan, bu okamiz dizayner ekanlar. Do'stlar, videoyimiz yoqqan bo'lsa, shu xitoylik brat uchun shuncha qilgan mehnatlariga bitta like, bomba qilib, kommentariyani portlatib tashlasangiz xursand bo'lamiz. Biz kuzatishda davom eting. Hali dal shu oldinda.